Aziz vatandoshlar, assalomu alaykum. Krasnodar Toshkent, Toshkent Krasnodar yo'nalishi bo'yicha avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Krasnodardan, Rostovdan, Saratovdan Toshkentga ketmoqchi bo'layotgan hamyurtlarimiz uchun ishonchli va qulay bo'lgan avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Krasnodarga yaqin bo'lgan Sochi, Anapa, Simferopol, Stavropol, Qrim, Novorossiysk, Gelenjik shaharlaridan, Mariupol, Donetsk, Lugansk shaharlaridan ham bizning avtobuslarimiz orqali vatanga qaytishingiz mumkin. Российский raqamimiz +7 960 285 75 75. O'zbekiston raqamimiz esa 90 kodi bilan 268 53 13 raqamlari orqali bog'lanib, quyida aytilgan shaharlarga kelishingiz mumkin. Bundan tashqari, Rossiyaning juda ko'plab shaharlariga O'zbekistonda reyslarimiz bor. Bemalol O'zbekiston raqamimiz orqali bog'lanib, o'zingiz uchun joy yozdiring. Videoga layk bosib qo'yishni unutmanglar.